Корея юлдызлары пархезы. Якында пархезлар арасында кореялик юлдызлар рационы пайда болды. Бу пархез рационы бутун дүния бойлап иң файдалы тогры пархезге айланды. Бу жуда файдалы азык ауқат. Лекин хеч кандай катти пархез үчүн самарадорлиги паст эмас. Хатта аксинча бу катти пархез курслары фонуда асосан галып казанады. Чунки у соғлигингизга зарар етказмайды. Ва сизге тоғри муазаматли пархезни кўрсатади. Энг муҳими озиқ-овқат қоидаларидан бири ун, туз, шакар, спиртли ичимликлар ва қандолат маҳсулотларини тақиқлашдир. Пархезнинг бошланиши. Уйғонгандан сўнг бир неча стакан қайнатилган сувни ичиш керак. Ҳафтада 2-3 марта такрорлаш керак. Ushbu odatni takrorlash tanani tozalashga va ichakdan zararli birikmalarni haydab chiqarishga yordam beradi. Bundan tashqari bu kelajakda oshqozon-ichak trakti funksiyalarini yaxshilashga yordam beradi. Homiladorlarga va allergik xronik kasalligi borlarga tavsiya qilinmaydi. Koreya aktrisalar parhezi menyusi. Birinchi kun nonushta. Chashka achchiq qora kofe shakarsiz va sutsiz. Tushlik 2 tuxum va tilangan karam. Kechki nonushta stakan pomidor pyuresi. 2-chi kun nonushta chashka achchiq qora kofe, shakarsiz va sutsiz va 1 suxarik. Tushlik dutlangan baliq va sabzavotli salat. Kechki nonushta 100 gram qaynatilgan yog'siz mol go'shti va stakan yog'siz kefir. 3-chi kun nonushta chashka achchiq qora kofe, shakarsiz va sutsiz. Tushlik dutlangan bitta katta gabachki. Kechki nonushta sabzavotli salat, 2 qaynatilgan tuxum, 100 gram qaynatilgan yog'siz mol go'shti. 4-chi kun nonushta chashka achchiq qora kofe, shakarsiz va sutsiz. Tushlik 1 chala qaynatilgan tuxum, 200 gram sabzi salati. Kechki nonushta xohlagan mevalar 200-300 gram. 5-chi kun nonushta limon suvi qo'shilgan sabzi salati. Tushlik dutlangan baliq va stakan pomidor pyuresi. Kechki nonushta xohlagan mevalar 200-300 gram. 6-chi kun nonushta chashka achchiq qora kofe, shakarsiz va sutsiz. Tushlik yarimta qaynatilgan tovuq va sabzavotli salat. Kechki nonushta sabzavotli salat, 2 qaynatilgan tuxum. 7-chi kun nonushta chashka shakarsiz choy. Tushlik xohlagan meva 200 gram va 200 gram yog'siz mol go'shti. Kechki nonushta sabzavotli salat va stakan kefir. Bu parhezdan so'ng qomatingiz go'zal va betakror bo'lganini ko'rasiz. Bugungi parhez haqida ma'lumotlarim mana shular. Kanalimga obuna bo'ling. Yangi qaynoq videoroliklarni o'tkazib yubormang.